Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, obunachilar. Mana bugun g'ishtlarimizda paltara 19 ta teshikli g'ishtlarimizda Baliqchi tumaniga, xudo xohlasa, chiroyli holatda yetkazib kelib berdik. Kimga mana shunday paltara g'ishtlar kerak bo'lsa, Farg'ona viloyati Bog'dod, Rishton tumanlariniki, bemalol telefon qilaverasizlar, butun vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Mana holatlarni ko'rishlari mumkin. 19 ta teshikli. Kimga paltara g'isht kerak deganlarga paltara, standart g'isht kerak deganlarga standart. Holatlarni bemalol ko'rishlari mumkin. O'ta chiroyli holatda. Bemalol zakaz qilasizlar, xohlasalaring 7000, 8000 talik mashinada, xohlasalaring 3000 talik mashinalarda, 5000 talik mashinalarda, xohlasa chiroyli holatda yetkazib beraveramiz. Holatlari o'ta chiroyli holatda ko'rishlari mumkin. Bu obyektimizga, xudo xohlasa, 30 mingtadan oshiq kelib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Narxlarini joyiga qarab kelishiladi. Joyidagi narxi 1150 so'm bo'lyapti hozirgi kunda. Доставка siga joyga qarab 200 so'm, 300 so'mgacha yo'l kira bo'lishi mumkin. Chunki buni razmeri kattaligini hisobiga kamroq sig'adi, yo'l kirasi ozgina qo'shilib qoladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Butun vodiy bo'ylab.